1 199 000 bilan kichkinaroq uyingizni isitishni xohlamaysizmi? Bizda, Klimat savdo uylarida bunga yechim bor. Maydaroq 5 bo'lor yoki maydaroq xonalarimizni isitish uchun tentlik обогреватель Akfa kompaniyasi ishlab chiqarilgan, 10 yil garantiyaga ega, o'zi qiziydigan обогрев lik панельный radiator. Graduslar bu mana 110 gradusgacha qo'ysa bo'ladi. Yoqib o'chiradigan ham, tok bo'ladigan joyi bor. Xohlasangiz, ushbu radiatorni keyinchalik отопление, issiq suv, sovuq suv liniyalari ulab, отопление radiator sifatida foydalansangiz ham bo'ladi. Yana buni afzalligi, devorga qotirish imkoni ham bor. Keyinchalik oyoqlarini yechib, bir joyga o'rnataversangiz ham bo'ladi. Ushbu обогреватель imizni ikki xil turi bor: bittasi sensorli, ikkinchisi oddiy. Kimga shunaqa ajoyib mahsulotlar kerak bo'lsa, G'ijduvondagi Klimat Santef Group do'konlariga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Chiroyli narxda qilib beramiz. 1 199 000.